Assalomu alaykum hammaga. Mana bizlar 2,5 yildan beri qurayotgan magazinimiz xudo xolasa shu 1-2 kun ichida topshiradigan paytlari endi наконец-то tugadi xudo xolasa. Tak, bu orqa tomoni, ya'ni yonbosh tarafi xod podvalga, ikkinchi etajga. Аварийный xodi короче bu. Tak, ikkinchi etaj, birinchi etajga. Shan 2,5 yildan beri polni katlovandan boshlab podключ qurdik. Bir kunda xudo xolasa topshirsak, bugun chislamiz 9-noyabr 2025-yil. Bu главный kirish xodi bo'ladi. Bu yonda kotelni qurganmiz, endi atablina, svet, o'shadan ketadi ichkariga. Bu kirish joyimiz. Tak, bu birinchi etajdan ikkinchi etajga podvalga qarab ketadigan joyimiz nasi. Bu продуктовый magazin bo'ladi, deyapti, ichkarini торговый zал. Tak, bu eshigimiz aptika bo'ladi, deyapti, xudo xolasa. Pol hammasi o'zimiz qilganmiz, noldan. Kraskalar ham bo'shyapti. Bular hammasi pustoy. Tak, bitta yonimizda 289 kvadrat 26 kilo emilsa, burun toshkalar hammasi. Tak, bu aptikamiz. Bu yog'i продуктовый magazin bo'ladi, deyapti, xudo xolasa. Pol, patolog, kraska, hammasini o'zimiz qilganmiz. G'ishtgacha nima ish bo'lsa, faqat artib tozalab qolish qoldi, xudo xolasa. Bu yog'i tayyor. Tak, bu yer продуктовый zal bo'lsa, bu yog'i skalad bo'ladi. Skaladda bitta холодильник, tualet, razdevalka bo'ladi. Bu yoqdan tashqaridan skaladga narsa kirgizadigan joy. Eshigi. Taksiyatni o'chirib ketamiz. Endi ikkinchi etajga ko'tarilamiz. Tak, bu yerdan ikkinchi etajga ko'tarilamiz. Zinatni qo'yish hammasi ruchnoy bo'lgan, kafel, mafel. 4 kishi qurdik buni. Buni katlovandan kirishi, podключ. Bu video istarlik uchun, xudo xolasa. Tak, mana ikkinchi etajimiz bu. Bu yoqdan торговый zал nimadir bo'ladi, deyapti. Bu yoqda razdevalka, bitta tualet belgilab qilganmiz. Bitta xod, ish pajarni. Bundan chiqamiz hozir. Ozroq elektrik ishlab qo'ygan. Yaqinda tugatib ketsa, atablina bilan boshlayveradi, xudo xolasa. Tak, bu podvalimiz. Tak, bu podvalda ozroq svet ishlari qolgan. Tak, bu kolonnalar ruchnoy qo'yilgan emas. Bu podval FBS blokdan terilgan, bunga apshika qilganmiz. Polni gipsokarton bu ham, vokrug aylantirib hamma joyi. Hozir ozroq pajarni xodimizni kraska joyi qolgan, shuni tugatib bo'ldi. Shu bilan xudo xolasa yakun. Bitta artib, chiroyli qilib topshiramiz nasib. Tak, bo'ldi. Chiqish qotdi, gazni tekib.
Podvaldan chiqish qoldi. Assalomu hormangizlar. Assalomu alaykum. Bor bo'lay. Gazini tep yurgan assalomu. Semkacha. Ha, ozroq joy qoldi, xudo xolasa. Shu bilan topshiramiz nasib. Bu ikkinchi etajga chiqadigan hol.